Matta 26-chi bob. Iso bu gaplarni aytib bo'lgach, shogirdlarga shunday dedi. 2 kundan keyin fisq ziyofati bo'lishini bilasizlar. Ana o'shanda inson o'g'liga xoinlik qilishadi. Uni xochga mixlashadi. Bu paytda bosh ruhoniylar va xalq yo'lboshchilari Kayafas ismli oliy ruhoniyning saroyida yig'ilgan edilar. Ular Isoni hiyla bilan tutib, o'ldirish uchun fitna o'ylab topdilar. Ammo ular biz bu ishni bayram kunlari qilmasligimiz kerak. Aks holda xalq g'aloyon ko'tarishi mumkin, dedilar. Iso Baytaniyada ilgari teri kasalligiga chalingan Shimonning uyida mehmon bo'lib o'tirgan edi. Shunda bir ayol ganchdan yasalgan idishda qimmatbaho atirmoy olib kelib, Isoning boshidan quydi. Shogirdlar buni ko'rgach g'azablanib, "Bu isrofgarchilikning nima keragi bor edi?" Axir bu moyni katta pulga sotib kambag'allarga taqsimlab berish mumkin edi-ku, deyishdi. Shogirdlar nima to'g'risida gapirayotganlarini Iso bilib qolib, ularga dedi: "Nega ayolni xijolatda qoldiryapsizlar? U men uchun ajoyib ish qildi. Kambag'allar har doim sizlar bilan birga bo'ladilar. Men esa har doim ham sizlar bilan birga bo'lmayman. Ayol bu moyni tanamga to'kib, meni dafinga tayyorladi. Sizlarga chinini aytayin. Xushxabar dunyoning qaysi yerida e'lon qilinmasin, bu ayol ham esga olinib, uning qilgan ishi haqida aytiladi." Shunda 12 shogirddan biri bo'lgan Yahudo Ishqariyot bosh ruhoniylarning oldiga borib, "Agar Isoni sizlarga tutib bersam, menga nima berasizlar?" deb so'radi. Ular Yahudoga 30 kumush tanga berdilar. O'sha vaqtdan boshlab Yahudo Isoni tutib berish uchun qulay fursatni kuta boshladi. Xamir turishsiz non bayramining birinchi kunida shogirdlar Isoning oldiga kelib dedilar: "Fisq taomini qayerda yemoqchisiz? Biz borib tayyorgarlik ko'raylik." Iso dedi: "Quddusga, falonchining oldiga borib, unga shunday deb aytinglar: Ustozimiz sizga, vaqtim yetdi. Men fisq ziyofatini shogirdlarim bilan sizning uyingizda o'tkazmoqchiman", deb aytib yubordilar. Shogirdlar Isoning aytganini qilib, fisq taomini tayyorladilar.
Kech kirganda İso 12 shogirdi bilan dasturxon atrofiga yon boshladi. Ovqatlanayotganlarida İso: "Sizlarga chinini aytayin. Orangizdan bittangiz menga xiyonat qiladi." dedi. Shogirdlar qattiq xafa bo'lib, birin-ketin: "Hazrat, nahotki meni nazarda tutayotgan bo'lsangiz?" deb so'radilar. U esa shunday javob berdi: "Men bilan baravar kosaga nonni botirgan menga xiyonat qiladi." Ha, inson o'g'li u haqda yozilganday jon beradi. Ammo inson o'g'liga xiyonat qilgan odamning holiga voy. Uning tug'ilganidan ko'ra tug'ilmagani yaxshiroq edi. Sotqin Yahudo Isoga: "Ustoz, nahotki o'sha men bo'lsam?" dedi. "O'zing aytding," deb javob berdi İso. Ular ovqatlanayotganda İso nonni oldi. Duo o'qib sindirdi. Nonni shogirdlariga berib: "Olib yenglar. Bu mening tanamdir," dedi. Sharob quyilgan kosani ham oldi. Shukrona duosini o'qib, ularga uzatdi. "Bundan hammalaring ichinglar," dedi. "Bu sharob Xudoning ahdini bildiradi. Bu ahd ko'plarning gunohini yuvish uchun to'kiladigan qonim evaziga kuchga kiradi." "Sizlarga shuni aytay. Bir kun kelib men sizlar bilan birga osmondagi otamning shohligida yangi sharob ichaman. Ammo o'sha kun kelmaguncha uzum ne'matini og'zimga ham olmayman." So'ng ular hamdu sano kuylab Zaytun tog'i tomon ketdilar. İso shogirdlarga dedi: "Bugun kechasi hammalaringiz meni tashlab qochib ketasizlar. Chunki yozilgan: "Men cho'ponni o'ldiraman. Shunda suruvdagi qo'ylar har yoqqa tarqalib ketadi. Biroq men tirilganimdan keyin sizlarni jalilada kutaman." Butrus Isoga dedi: "Sizni hamma tashlab ketsa ham, men tashlab ketmayman." İso unga: "I tell you the truth." "Senga chinini aytayin. Shu kechasi yo'q xo'roz qichqirmasdan oldin sen mendan 3 marta tonasan," dedi. Butrus unga: "Kerak bo'lsa siz bilan birga o'laman,"
ammo sizdan aslo tonmayman, dedi. Boshqa hamma shogirdlari ham shunday dedilar. Shundan keyin Iso shogirdlari bilan Getsemaniya degan joyga bordi. Iso shogirdlariga Shu yerda o'tirib turinglar. Men narroqqa borib ibodat qilaman, dedi. U yoniga Butrusni va Zabadiyoning ikki o'g'lini oldi. Isoni qayg'u g'am qamradi. U shogirdlariga yuragimdagi og'ir qayg'u meni o'lguday qiynab yubordi. Shu yerda qolinglar-da. Ko'z quloq bo'lib turinglar, dedi. So'ng biroz nari ketib, yerga muk tushdi-da Shunday deb yolvordi. Ey otam. Agar iloji bo'lsa, bu azob kosasi meni chetlab o'tsin. Ammo mening xohishim emas. Sening xohishing bajo bo'lsin. U shogirdlari yoniga kelib, ularning uxlab yotganini ko'rdi. Butrusga dedi. Men bilan birga bir soatgina ham uyg'oq o'tira olmabsizlar-da. Ko'z quloq bo'lib turinglar. Vasvasaga tushib qolmaylik deb ibodat qilinglar. Ruh tetik, tana esa zaifdir. Iso ikkinchi marta ketib, shunday deb iltijo qildi. Ey otam. If it is not possible. Agar bu azob kosasidan qutulishimning iloji bo'lmasa, mayli. Men o'sha kosadan ichaman. Sening xohishing bajo bo'lsin. U qaytib kelib, shogirdlarining yana uxlab yotganini ko'rdi. Ularning ko'zlari yumilib ketayotgan edi.
İso ularning oldidan yana ketib, avvalgi so'zlarini takrorlab, 3-chi marta ibodat qildi. So'ng u shogirdlari yoniga qaytib kelib, ularga dedi: "Haligacha dam olib uxlab yotibsizlarmi?" "Mana vaqt soat keldi. Inson o'g'li gunohkorlar qo'liga tutib berilyapti. Turinglar, ketaylik." "Ana, menga xoinlik qiluvchi kelyapti." Iso hali gapini tugatmagan ham ediki, Yahudo kelib qoldi. U 12 shogirddan biri bo'lib, uning yonida qilich va tayoq ko'tarib olgan olomon bor edi. Bu olomonni bosh ruhoniylar va xalq yo'lboshchilari yuborgan edilar. Xoin Yahudo olomon bilan til biriktirib shunday degandi: "Men kimni o'psam, u o'sha kishidir. Uni qo'lga olinglar." U to'g'ri Isoning oldiga borib: "Assalomu alaykum ustoz." deb uni o'pdi. Iso unga: "Do'stim, qiladigan ishingni qila qol." deyishi bilanoq odamlar Isoni ushlab qo'lga oldilar. Shunda Iso bilan birga bo'lganlardan biri qilichini qinidan sug'urdi-da, oliy ruhoniyning xizmatkoriga bir urib quloqini kesib tashladi. Lekin Iso unga dedi: "Qilichingni qiniga solib qo'y. Qilich ko'targanlarning hammasi qilichdan halok bo'ladi. Kerak bo'lganda edi, men otamga iltijo qilgan bo'lardim. U menga o'sha zahotiyoq 10 minglab farishtalarni yuborgan bo'lardi. Shuni bilmaysanmi? Lekin bunday qilganimda edi, qanday qilib muqaddas bitiklar amalga oshardi? Axir bularning hammasi sodir bo'lish kerak-ku." Shundan so'ng Iso olamonga dedi: "Men qaroqchimidim? Meni olib ketgani qilich u tayoqlar bilan kelibsizlar. Men har kuni ma'batda ta'lim berardim. Sizlar o'shanda meni qo'lga olmadingizlar. Ammo bularning hammasi payg'ambarlarning muqaddas bitiklardagi bashoratlari bajo bo'lishi uchun ro'y berdi." O'shanda hamma shogirdlari Isoni qoldirib qochib ketishdi. Isoni qo'lga olganlar uni oliy ruhoniy Kayafasning huzuriga olib keldilar. U yerda Tavrat tafsirchilari bilan yo'lboshchilar ham yig'ilishgan edi. Butrus esa Isoning orqasidan masofa saqlab ergashib, oliy ruhoniyning hovlisigacha keldi. Butrus ichkariga kirib, oxiri nima bilan tugarkin deb kuzatish uchun soqchilarning yoniga o'tirdi.
bosh ruhoniylar va oliy kengashning barcha a'zolari Isoni o'limga mahkum qilish uchun unga qarshi soxta dalillar izlar edilar. Ancha guvohlar chiqqan bo'lsa-da, yetarlicha ayblovchi dalillar topilmadi. Nihoyat, ikki soxta guvoh so'zga chiqib, shunday aytishdi. Bu odam men Xudoning ma'badini buzib, 3 kunda uni tiklay olaman degan. Oliy ruhoniy o'rnidan turib Isoga indamay turaverasanmi? Ularning senga qo'ygan ayblariga javob qaytarmaysanmi? Dedi. İsa esa indamadi. Oliy ruhoniy unga dedi. Barhayot Xudo haqqi qasam ichib ayt. Xudoning o'g'li Masih senmisan? İsa unga gapingiz to'g'ri dedi. Bundan buyon sizlar inson o'g'lini Qodir Xudoning o'ng tomonida o'tirganini va osmon bulutlarida kelayotganini ko'rasizlar. Shunda oliy ruhoniy o'z kiyimlarini yirtib dedi. U kufurlik qilyapti-ku. Bizlarga boshqa guvohlarning nima keragi bor? Uning kufurlik qilganini hozirgina o'zlaringiz eshitdingizlar. Sizlarning qaroringiz qanday? U o'limga loyiq, deb javob berdi ular. So'ng ular Isoning yuziga tupurib, uni mushtlay boshladilar. Boshqalari esa unga shapaloq urib, "Ey Masih, qani topchi? Seni kim urdi ekan?" derdilar. Bu paytda Butrus tashqarida hovlida o'tirgan edi. Bir cho'ri qiz uning yoniga kelib, "Siz ham o'sha jalilalik Iso bilan birga edingiz-ku?" dedi. Lekin Butrus hammaning oldida buni inkor etib dedi. "Nima to'g'risida gapirayotganingizni tushunmayapman." So'ng darvoza oldiga bordi. Shunda boshqa bir xizmatkor ayol uni ko'rib, u yerda turganlarga "Mana bu odam Nosralik Iso bilan birga edi." dedi. Butrus esa qasam ichib, "Men uni tanimayman." deb yana Isodan tondi. Bir ozdan keyin u yerda turganlar kelib Butrusga, "Sen o'shalardan ekaning shevangdan bilinib turibdi," deyishdi. "Xudo ursin, men bu odamni tanimayman," deb qasam ichdi Butrus. Shu payt xo'roz qichqirdi. Shunda Butrus Isoning, "Xo'roz qichqirmasdan oldin sen mendan 3 marta tonasan," degan gapini esladi. U hovlidan chiqib achchiq-achchiq yig'ladi. Matto 27-bob. Tong otganda bosh ruhoniylar va xalq yo'lboshchilarining hammasi Isoni o'limga mahkum qilishga kelishib oldilar. Ular Isoni bog'lab, hokim Pilatga olib borib topshirdilar. Xoin Yahudo esa Isoning o'limga mahkum etilganini bilib, qilgan ishidan pushaymon bo'ldi. U 30 kumush tangani bosh ruhoniylar bilan yo'lboshchilarga qaytarib olib keldi. U "Men gunoh qildim," "begunoh odamga xoinlik qildim," dedi. Innocent blood. Ular esa
Bizga nima? Bu sening ishing. Deyishdi. Yahudo kumush tangalarni ma'badga otib yubordi-da chiqib ketdi. U borib o'zini osib o'ldirdi. Bosh ruhoniylar tangalarni terib olib, bu pulni ma'bad xazinasiga qo'sha olmaymiz. Chunki bular qonga belangan, deyishdi. Ular maslahatlashib, bu pulga kulolning dalasini sotib oldilar. U yerga musofirlar dafn qilinadigan bo'ldi. Shuning uchun o'sha yer bugungacha qon yeri deb ataladi. Shunday qilib Yeremiya payg'ambarining bashorati bajo bo'ldi. Ular 30 kumush tangani olib, kulolning dalasini sotib oldilar. Bu pul Isroil xalqining u uchun belgilagan narxi edi. Egamizning amri bo'yicha Yeremiyaning hayotida ham xuddi shunday voqea yuz bergan edi. İso hokim Pilatning huzurida turganda hokim Isodan "Sen Yahudiylarning shohimisan?" deb so'radi. "Siz shunaqa deysiz," deb javob berdi Iso. Bosh ruhoniylar bilan yo'lboshchilar Isoni ayblayotganlarida esa u hech qanday javob bermadi. Shunda Pilat unga "Eshitmayapsanmi? Sening bo'yningga qancha ayblar qo'yishyapti?" dedi. Lekin Iso bironta ayblovga javob qaytarmadi. Hokim bunga qoyil qoldi. Hokimning bir odati bor edi. U har fisq bayramida olamonning xohishiga ko'ra bir mahbusni ozod qilar edi. O'sha paytda otning qashqasiday taniqli bo'lgan Yoshua Barabbas ismli bir mahbus bor edi. Xalq to'plangach, Pilat ulardan so'radi. "Sizlar kimni ozod qilishimni istaysizlar? Yoshua Barabbasnimi yoki Masih deb atalgan Isonimi?" Ular Isoni hasad tufayli qo'lga tushirishganini Pilat bilar edi. Pilat hukm kursida o'tirgan edi, xotini unga shunday xabar yubordi. "Bu odam aybsiz. Unga biron narsa qila ko'rmagin. Kecha tushimda u sababli qattiq azob tortdim." Ammo bosh ruhoniylar bilan yo'lboshchilar olamonni qayrab Pilatdan "Barabbasni ozod qiling. Isoni esa o'ldiring," deb so'rashga ularni ko'ndirdilar. Hokim olamondan yana so'radi. "Ikkovdan qaysi birini ozod qilishimni istaysizlar?" "Barabbasni," deb javob berdi ular. "Masih deb nom olgan Isoni nima qilay?" deb so'radi Pilat. "Xoshga mi qilansin?" deyishdi bir og'izdan. "Nimaga? U nima yomonlik qildi?" deb so'radi hokim. Lekin olamon "Xochga mixlansin!" deb battar baqirardi. Pilat qo'lidan hech narsa kelmayotganini va g'alayon boshlanayotganini ko'rib, "He took water and washed his hands in front of the crowd." "Bu odamning to'kiladigan qoni uchun men aybdor emasman," he said. "Bunga o'zlaringiz javob berasizlar," dedi-da olamonning ko'zi oldida suv olib qo'llarini chaydi.
Butun xalq bunga javoban: "Uning qoni bizning va bolalarimizning gardanida bo'lsin." deyishdi. Shundan so'ng Pilat Barabbasni ozod qildi. Isoni esa qamchilatib, xochga mixlashni buyurdi. Hokimning askarlari Isoni hukumat saroyiga olib borib, butun bo'linmani uning oldiga to'plashdi. Ular Isoning kiyimlarini yechib olib, uning egniga qizil to'n kiydirdilar. Tikanlardan toj o'rib, boshiga kiygizdilar. O'ng qo'liga qamish tutqizib, uning oldida tiz cho'kkancha: "Yashavor, ey yahudiylarning shohi!" deb masxara qildilar. So'ng unga tupurib, qamish bilan qayta-qayta boshiga urdilar. Uni shunday masxara qilganlaridan keyin ustidagi to'nni yechib olib, o'zining kiyimlarini kiydirishdi. So'ng uni xochga mixlash uchun olib ketishdi. Then they led him away to crucify him. Ular yo'lda Kirineyalik Shimon degan kishini uchratib qolib, Isoning xochini ko'tarib borishga uni majbur qildilar. Ular Golgota degan joyga yetib keldilar. Golgota bosh suyagi ma'nosini beradi. Askarlar u yerda Isoga ichgani achchiq o't aralashtirilgan sharob berdilar. Iso uni tatib ko'rdi, ammo ichmadi. Askarlar Isoni xochga mixlab qo'yishdi. Kiyimlari uchun qur'a tashlab, o'zaro bo'lishib olishdi. Keyin o'sha yerda Isoni qo'riqlab o'tirishdi. Isoning bosh tomoniga ular "Bu yahudiylarning shohi Isodir" degan aybnomani osib qo'ydilar. Iso bilan birga ikkita qaroqchini ham mixlagan edilar. Ularning biri Isoning o'ng tomonida, biri chap tomonida edi. O'tib ketayotganlar boshlarini chayqab Isoni haqoratlashardi. "Ey ma'batni buzib 3 kun ichida tiklaydigan, agar Xudoning o'g'li bo'lsang, o'zingni o'zing qutqarchi. Xochdan tushib ko'rchi." Bosh ruhoniylar, Tavrot tafsirchilari va yo'lboshchilar ham ularga qo'shilib Isoni masxaralay ketishdi. "U boshqalarni qutqarardi. O'zini esa qutqara olmaydi. U Isroilning shohi emish. Qani, xochdan tushsin. Shunda biz unga ishonamiz. U Xudoga ishonardi. Agar Xudo undan mamnun bo'lsa, hozir uni qutqarsin. Axir u o'zini Xudoning o'g'li deb atagan-ku." Iso bilan birga xochga mixlangan qaroqchilar ham uni shunday haqoratlar edilar. Tushdan boshlab soat 3gacha hammayoq zulmatga cho'mdi. Soat 3larda Iso baland ovoz bilan: "About the ninth hour, Jesus cried out in a loud voice, Eli, Eli, lama
Shavaxtani deb faryod qildi. Buning tarjimasi: Ey Xudoyim, ey Xudoyim, nega meni tark etding demakdir. U yerda turgan ba'zilar buni eshitib, u Ilyosni chaqiryapti deyishdi. Ulardan biri yugurib borib, shimgichni oldi va arzon sharobga botirib, bir qamishining uchiga ildida Isoga ichish uchun uzatdi. Boshqalari esa: Qani ko'raylikchi, Ilyos kelib uni qutqararmikan? deyishdi. Ammo Iso qattiq faryod qildi-yu, jon berdi. Shu zahoti ma'batdagi parda yuqoridan pastgacha yirtilib, ikkiga bo'linib ketdi. Yer larzaga keldi. Toshlar yorildi. Qabrlar ochilib, taqvodor odamlarning ko'pchiligi tirildi. Ular qabrlardan chiqdilar. Iso tirilgandan keyin muqaddas Quddus shahriga bordilar. Ko'p odamlar ularni ko'rdi. Isoni qo'riqlab turgan Rim yuzboshisi bilan yonidagi askarlar zilzilani va sodir bo'layotgan barcha ishlarni ko'rib vahimaga tushdilar. Ular: Haqiqatan ham bu odam Xudoning o'g'li ekan, dedilar. U yerda bir talay ayollar ham bor edi. Ular uzoqdan qarab turgan edilar. U ayollar Jalilidan Isoga ergashib kelgan va unga xizmat qilgandilar. Ularning orasida Magdalalik Maryam, Yoqub bilan Yusufning onasi Maryam va Zabadiyo o'g'illarining onasi ham bor edi. Oqshom tushayotgan paytda Yusuf degan Arimateyalik bir boy odam keldi. U ham Isoning shogirdi edi. Yusuf Pilatning huzuriga borib, Isoning jasadini so'radi. Pilat jasadni unga berishni buyurdi. Yusuf jasadni olib, uni toza zig'ir matosiga kafanladi va o'zi uchun qoyaga o'ydirgan yangi qabrga qo'ydi. Yusuf katta toshni yumalatib kelib, qabrning og'zini yopdi va o'zi ketdi. Magdalalik Maryam bilan boshqa Maryam u yerda qolib, qabrning ro'parasida o'tiraverdilar. Shabbat arafasining ertasiga bosh ruhoniylar va farziylar Pilatning huzuriga yig'ilishib dedilar: Hazrat oliylari, bir narsa esimizga tushib qoldi. O'sha yolg'onchi tirikligida 3 kundan keyin men tirilaman degan edi. Shuning uchun buyruq bering, qabr 3 kun qo'riqlansin. Aks holda uning shogirdlari borib jasadni o'g'irlab ketadilar-da, odamlarga u o'likdan tirildi deb aytadilar. Bu yolg'on birinchisidan ham battar bo'ladi. Pilat ularga dedi: Xo'p. Qo'riqchilarni olib, qo'lingizdan kelgancha qabrni qo'riqlanglar. Ular borib qabr toshiga muhr bosdilar va qabrni qo'riqlay boshladilar. Matto 28-bob. Shabbat kunining ertasiga
Yakshanba kuni tong yotarda Magdalalik Maryam bilan boshqa Maryam qabrni ko'rgani borishdi. Shunda to'satdan qattiq zilzila bo'ldi. Chunki egamizning farishtasi osmondan tushib, qabr og'zidagi toshni ag'darib yubordi. Farishta o'sha tosh ustiga o'tirdi. Uning qiyofasi yashinday porlardi. Kiyimlari qorday oppoq edi. Uni ko'rib soqchilar shunchalik qo'rqib ketdilarki, titrab murdaday qotib qoldilar. Farishta ayollarga dedi: "Qo'rqmanglar. Bilaman, sizlar xochga mixlangan Isoni qidiryapsizlar. U bu yerda yo'q. O'zi aytganiday, u tirildi. Mana, kelib ko'ringlar. U shu yerda yotgan edi. Endi tezroq borib uning shogirdlariga Iso o'likdan tirildi. U sizlarni Jalilada kutyapti. Uni o'sha yerda ko'rasizlar deb aytinglar. Sizlarga aytadigan gapim shu edi." Ayollar shosha-pisha qabr yonidan ketdilar. Qo'rquv va cheksiz sevinchga to'lib, Isoning shogirdlariga xabar bergani yugurib ketdilar. Birdaniga Isoning o'zi ularning qarshisidan chiqib, "Salom," dedi. Ayollar Isoning oldiga borib, oyoqlariga yopishgancha unga sajda qildilar. Iso ularga dedi: "Qo'rqmanglar. Borib birodarlarimga Jalilaga borar ekansizlar deb aytinglar. Ular meni o'sha yerda ko'radilar." Ayollar ketganlaridan keyin soqchilar bo'linmasidan bir nechtasi shaharga kirib, yuz bergan voqea to'g'risida bosh ruhoniylarga aytib berdilar. Bosh ruhoniylar bilan yo'lboshchilar uchrashib, reja tuzdilar. Ular soqchilarga katta miqdorda pul berib, shunday dedilar: "Sizlar hammaga Isoning shogirdlari kechasi kelib, biz uxlab yotganimizda jasadni o'g'irlab ketishdi deb aytasizlar. Bordi-yu, bu xabar hokimning qulog'iga yetib borgudek bo'lsa, uni o'zimiz ishontiramiz. Sizlarni har qanday ko'ngilsizlikdan xalos etamiz." Shunday qilib, soqchilar pulni olib, aytilganday qildilar. Voqeaning shu ta'rifi bugungi kungacha yahudiylar orasida keng tarqalgan. O'n bir shogird Jalila hududiga, Iso ularga tayin etgan toqqa bordilar. Shogirdlar Isoni ko'rganlar zahoti unga sajda qildilar. Ba'zilari esa ikkilanib qoldilar. Iso kelib ularga dedi: "Yeru osmondagi butun hokimiyat menga berilgan. Shuning uchun borib, barcha xalqlardan shogird orttiringlar. Ularni ota, o'g'il va muqaddas ruh nomi bilan suvga cho'mdiringlar. Men sizlarga buyurgan hamma narsaga amal qilishni ularga o'rgatinglar. Zotan men har doim dunyoning oxirigacha sizlar bilan birga bo'laman."